yana qancha chidash mumkin afifaning ahvoli nima kechdi hoynahoy xolasi yana atrofida girdikapalak bo'layotgan muqumxonovga qo'shish chorasini izlab yurgan bo'lsa kerak xa muqumxonov zohidiy ularning orasida qandaydir sirli bog'lanish bor hovlini ham xola tasodifan olmagan Muqimxonov va zohidiylarning madaniyroq qilib aytganda haromxonasiga mudiralik qilsa kerak subut o'rgangan hujjatlar Muqimxonovning zohidiyga aloqadorligi haqida bevosita dalolat bermasa ham u ishlaydigan idoraning zohidiyga oshkora moyilligini yaqqol ko'rsatadi zohidiyga serdaromad biznes qilib katta miqdorda mo'may foyda olish uchun hamma sharoit yaratib qo'yilgan ilgari muqimxonovning qaynotasi egalik qilgan sohalar sekin asta zohidiy tasarrufiga o'tgan shubhasiz bunda muqimxonovning bevosita ishtiroki yordami shundoqqina sezilib turibdi jiyan bergan ma'lumotnoma zohidiyning firmalari xorijdan sifatsiz eskirgan tabiiyki arzon oziq ovqat dori darmon va boshqa mahsulotlarni ataylab yuqori narxlarda olganligi so'ngra bu yoqqa keltirilib yana ham qimmatroq sotilganligini ko'rsatuvchi hujjatlar bor yana qancha gaplar nahotki zohidiy ana shu ma'lumotlar oshkor etilishidan qo'rqmaydi yoki tavakkal qilib maqolani biron joyda chop etirib yuborish kerakmi hali xomroq edi me'yoriga yetkazib ulgurmadi tahririyatda pishitishar ma'lumotlar aniq sharhlangan va nusxalari ilova qilingan darvoqe subbut afifaga boshqa joyga ko'chamiz degan kundan bir haftacha oldin shaharning temir yo'lchilar mavzesidagi ilgari talabalik yillarda yashagan bir xonadonga borgan va xonadon sohibi keksa temir yo'lchi abdumavlon aka bilan bir xonani ijaraga olishga kelishgan edi o'zingiz talabalik o'rtoqlaringiz bilan yashagan xona bo'sh turibdi mana kalit istasangiz shu bugunoq ko'chib keling degan edi abdumavlon aka subut kalitni oldi va xonaga maqolaning xomaki nusxasini ma'lumotlardan olingan ko'chirmalarni qoldirib kalitni yana uy egasiga tashlab ketdi hozircha shu yerda tura tursin har ehtimolga qarshi keyin shu yerga ko'chish taraddudiga tushdi yaxshiyam ko'chib ulgurmagan ekanman aks holda ishqilib agar zohidiyning odamlari kuzatishgan bo'lsa o'sha hovliga borganimni ko'rmagan bo'lishsin da mabodo ko'rishgan bo'lsa tamom yo'q tamom emas hujjatlarning asosiy qismi boshqa yana ham ishonchli joyda u joyni ikki dunyoda ham topisha olmaydi subut shunday deb o'yladi yu qishloqqa borib kelganida avtobusda o'tirgan o'spirinni eslab yuragi shuvillab ketdi ko'rgan bo'lsa chi yana qishloqqa borishib ukalarimga biron ziyon zahmat yetkazishmagan bo'lsin yo'q ukalari bu gaplardan hatto subutning qamalganidan bexabar xabar, xabar topishganda yugurishib kelishardi afifa aytmagan bo'lsin ish qilib bilmay abo'sinturshgani maqu yana zohidiy haqida o'ylab ketdi agar bo'ynimga olsam sherigim zohidiyning odami edi desamchi buni nima bilan isbot qilaman darvoqe yaqinda tayinlangan jurnalistlar doirasida ancha ilgaridan tanish keksa advokat ham sheriklar haqida indamay turganingiz ma'qul deya dono maslahat berdi subutning nazarida bu oqlovchi janoblari ham uning giyohvandlik moddasi savdosi bilan shug'ullanganiga astoydil ishonar himoyani esa nomiga xo'ja xo'jakursun uchun olib borayotgan edi bu ham sotilgan deb o'yladi subut sotilmagandachi advokatning gapiga kim quloq solardi advokatlarning aksariyati sudya bilan sudlanuvchi o'rtasidagi oldi berdiga vositachilik qilib kun ko'radi ko'radiko'pi savodsiz prokuraturadan yoki militsiyadan haydalib ishsiz qolgan kimsalar subut kimsalarbir ikki o'tkir advokatlarni bilardi ammo ular bilardiatapul so'd shu bois advokating bormi deb so'rashganida yo'q deb qo'ya qolgandi qonunga binoan bepul tayinlangan advokatning ahvoli esa mana bunaqa ahmoqona maslahatlar bilan boshingni qotiradi men uchun eng yaxshi advokat zohiddiyning o'zi deb o'ylagandi subut birinchi kuniyoq prokuror ham sudya ham o'sha o'shanga yopishib olish kerak kim biladi balkim zohidiyning bu tuhmatdan umuman xabari yo'qdir balkim buni muqimxonov uyushtirgandir subutni o'z yo'lidan olib tashlash maqsadida yo'q muqimxonov oddiy oilaviy mojaroni bu qadar qabih yo'l bilan hal qilmasa kerak kim biladi ertalab yana so'roq yana kaltak yana sovuq yakkaxona kechqurun yana so'roq subut yurolmay qoldi uchinchi kuni uni so'roqqa qo'ltig'idan suyab olib kelishdi bo'pti roziman qanaqa qog'oz bo'lsa qo'l qo'yishga tayyorman dedi subut eti junjikib tishlari taqillab juda yaxshi dedi tergovchi mana bu boshqa gap yaxshilikni tushunadigan odamning sadag'asi ketsang arziydi men ham sizni xursand qilmoqchiman iqror nomiga qo'l qo'ysangiz hozircha garov evaziga xibsdan bo'shatamiz menda garovga qo'yadigan pul yo'q-ku. yo'qku uyog'idan xotirjam bo'ling dunyoda savob talab yaxshi odamlar ko'p. Subut kim ekan o'sha savob talab odam deb so'ray olmadi majoli yetmadi boshi aylana boshladi kursiga behol cho'kib uzatilgan qog'ozlarni o'qib o'tirmasdan qo'l qo'yib bo'lgach ko'ngli behuzur bo'lib ketib qoldi bo'libkib ikki kun oldin bir suhbat va bir uchrashuv bo'lgan edi va'da vafosi bilan ulug' dedi zohidiy muqimxonovga sim qoqib salom alikdan so'ng aytilgan so'z otilgan o'q ok. dedi unga javoban davrbek biz va'da berib unutib yuboradiganlardan emasmiz unday bo'lsa yaxshi yangi kursi xorijga ilk rasmiy safar xullas yuviladigan narsalar ham ko'payib ketdi chamamda albatta yuvamiz rahmat lekin yuvishdan oldin siz bilan birrov gaplashib oladigan bir maslahat ham bor edi aytavering dedi davrbek kursi uzra yastanib telefonning gapi emas ko'rishsak keling xizmatxonaning gapi ham emas qayerda ko'rishamiz qachon metropol mehmonxonasining o'ninchi qavatida bir yemakxona bor alohida hujralarga ega o'sha şey yerga bir piyola choy aytsam nechida bo'shaysiz nechida desangiz beramiz akaxon o'zimiz xon o'zimiz bek o'zlarining doi sharofatlari bilan hozir boraymi hay hay hayajonlanmasinlar ma'qul desangiz soat kech soat da kutaman xo'p bo'ladi aka nimqorong'i shinam xonadagi suhbat nimalardan boshlanganini aytib o'tirmay eng muhim va qiziq o'rniga to'xtalaylik alqissa bul nobakor mening shanimga ba'zi bir gaplarni aytib yuborgan ekan dedi zohidiy boshda unchalik e'tibor bermagandim kecha xorijlik sheriklar qo'ng'iroq qilib ba'zi oldi sotdilarimiz bilan bog'liq hujjatlar yo'qolgani bu hol tekshirish chog'ida ayon bo'lib qolganini aytdi demak faqat bu yerda emas u yoqlarda ham kavlashtirib yurgan ekanda qiziq xorijda qanaqa qilib yomon odamlar hamma joyda bor azizim xorijdan ham sherik topgan men o'sha xorijdagi sherigi sobiq qaynotangiz emasmikan degan xavotirdaman yo'g'e u odam o'zi omon qolganiga shukr qilib yurgan bo'lsa kerak siz sobiq qaynotangizni yaxshi bilib ulgurmagansiz jo'g'i, birodarim u odam osonlikcha taslim bo'lib taqdirga tan berib ketadiganlardan emas xorijdagi sheriklaringizning firmasidan hujjatlar katta pul evaziga sotib olingan demak masala biz o'ylagandan ko'ra murakkabroq ekan da xuddi shunday Endi Xud nima qilish haqida bosh qotiraylik men bir reja o'yladim aslida ishni avvalroq o'ylash kerak edi lekin o'sha muxbir yigit qanaqa o'zi bo'sh boyovgina deyishgandi ancha puxta chiqib qoldi-ku. Tergovda ham osonlikcha jon bermayotgan ekan ha ancha pishiq u bilishimcha bizning sobiq otamiz unga 5-6 so'm va'da qilgan agar uni chiqarib olib nayzasini otangizning o'ziga qaratib yuborsak nima deysiz Ko'narmikan? Muqimxonov ko'nmasa kerak demoqchi edi lekin afifaga bergan va'dasi esiga tushib tilini tiydi o'ylagan gapining teskarsini aytibdi ko'nmay qayoqqa borardi? Demak, bu ishni ya'ni ko'ndirishni siz o'z zimmangizga olasiz biz muxbirni qamoqdan chiqaramiz men uni ko'ndirishni zimmamga ola olmayman. bu masalaga aralashmaganim ma'qul ammo xonimni ko'ndiraman agar muxbir qamoqdan chiqsa tushunmadim buning nima aloqasi bor sohibjamol xonim erimni qamoqdan chiqargan kuni abduhalim akamlarning ixtiyorida bo'laman deb va'da bergan qanaqasiga hali uni ajratib yuborganingiz yo'qmidi ajratishga ajratayapmiz. lekin sohib Jamol xonim ham ajralishdan avval muhbir yigitga nisbatan odamgarchilik qilishni istaydi yaxshiligiga yaxshilik qaytarayin deyapti shunaqami hali o'ylandi zohidiy keyin rozi bo'ldi juda yaxshi agar shartimizga ko'nsa biz u yigitni hali yana qaytadan baxtiyor bo'lib ketishiga ko'maklashamiz hozircha uni hibsdan qutqaraylikchi demak Jamol xonim shunaqa dedi deng Ajoyib-ku. men siz uni ko'ndirishga qiynalsangiz kerak deb o'ylagandim o'zi rozi bo'libdi-da. eriga odamgarchilik qilmoqchi bo'layotgani ham maqtovga loyiq o'zi shu şu desangiz shunaqa xotinlar qavmi juda mard bir so'zli bo'ladi yaxshi zo'r ayol kishining o'zi rozi bo'lib mayil bildirganiga nima yetsin ishratning gashti bo'lakcha bo'ladi darvoqe siz yana qizg'anmayotirsizmi sevgi muhabbat degandek qiziqmisiz abduhalim aka sizdan ayiymanmi xotinim emasku shu lahzada zohidiy qaltis bir savol berdi xotiningiz bo'lgandachi endi aka unaqa savol bermangda uzr uzr hazillashdim darvoqe xotin masalasida yaxshi bir mujda eshitdim bor gapmi shu sal pal mahkam ushlang azizim bunaqa imkoniyat har kuni bo'lmaydi Xo'p, aka. 27 amayeti subut xabizxonaning tibbiy qismida xushiga keldi bir necha soat davomida qilingan uzluksiz muolajalardan so'ng o'zini bir muncha tetik his qildi Xayolga kelgan birinchi fikr aftidan meni chiqarib olmoqchi bo'layotgan odam shifokorlarga ham yaxshi haq to'lagan bo'lsa kerak qiziq kim ekan u amzohidiymi qaysi biri ni uchun kravatga qulayroq o'rnashib olish uchun gavdasini sal ko'tarmoqchi bo'ldi afsuski vujudi zilday og'ir na oyoq qo'lini na, na boshini qimirlata olardi faqat miyasi tiniq ishlardi bir vaqtlar hazil qilib bo'lsa da naqadar haqqoniy ta'kidlaganidek uning bor yo'q bisoti bo'lgan ana shu a'zosi mudom o'z vazifasini sharaf bilan uddalayotgandi birinchi xotinning gapini eslash barobarida qizalog'i munisa ko'z o'ngida namoyon bo'ldi oxirgi marta qishloqqa to'yga ketishdan oldin bog'chaga ko'rgani borgandi hali kichkina hali olmagan. befarqdek tuyuldi ehtimol bu usini otang yomon degan gaplari ta'siridir bu bo. Bog'chada xotiniga ham duch keldi negadir issiq ko'rindi yo'q bu afifa bilan oralardagi ayrim anglashilmovchiliklar tufayli emasdi va bu hatto ko'pchilik erkaklarga xos ko'z ochib ko'rgan ayolga nisbatan hech qachon butkul so'nib ketmaydigan mayilning ta'siri ham emasdi bu balkim qizi yolg'iz farzandi shu ayolning qo'lida bo'lgani va xudoga shukurki hech narsaga zoriqmay sog'lom o'sayotgani uchun qanaqadir minnatdorchilik tuyg'usimi xullas subut iliq so'rashdi xotini ham yomon muomala qilmadi qiziga tayinli yordam qilolmayotganini yuziga solmadi hatto uyingiz oilangiz tinchmi farzandlik bo'lmadinglarmi deb ham so'radi ana ayolning mardi o'zingizchi o'zingiz turmush qilmadingizmi deb so'ramoqchi bo'ldi subut biroq bu savolga o'rin yo'q edi qolaversa bu savol o'rtadagi iliq suhbatni buzib qo'yishi meni bitta bolam bilan kim olardi degan o'kinchni va qo'polroq javobni keltirib chiqarishi mumkin edi shu bois subut bu savolni bermadi aksincha o'rtasidagi iliqlikni saqlash uchun hazilomuz qilib yosharib go'zallashib ketibsiz dedi bu xil e'tirof har qanday ayolga yoqishini u yaxshi bilardi mahobat qilyapsiz da deb kulib qo'ydi xotini ich ichidan -e sevinib turgan bo'lsa ham men qishloqqa ketayotgandim ukam to'y qilayotgan ekan qaysi biri kattasi burgut ukam bizning nomimizdan ham tabriklab qo'ying Rahmat. Siz ham uydagilarga salom uydagilargadeng oq xalatni yelkasiga tashlab olgan tergovchi kirdi Quyuq so'rashdi. mana bu 1 million so'm garov to'langani haqidagi hujjat mana bu esa shahardan chiqib ketmaslik to'g'risida tilxat hammasi qonuniy siz tilxatga hozir qo'l qo'ya olasizmi yo'g'a demak men tilxatni qoldiraman sal sog'ayganingizdan so'ng imzo chekasiz va uyga bemalol ketaverasiz kelishdik garov pulini kim to'laganini bilsak bo'ladimi? dedi subut zaif ovozda kim bo'lardi ukaxon xotiningizda bu dunyoda insonga xotindan ko'ra yaqinroq do'st bormi subut miyasida paydo bo'lgan qaysi xotinim buncha pulni qayerdan topdi degan ma'nisiz savollarni tiliga chiqarmadi ma'yus jilmaydi tergovchining hazilomiz gapidanmi yo ozod bo'lajagi haqidagi xabardanmi tergovchi ketdi xabardanmiketdisubut ko'ngli har qalay sal tinchlangani boismi yo hali holsiz bo'lgani uchunmi mudradi shu ko'yi bir necha soat uxladi bir mahal ko'zini ochib qarshisida afifa o'tirganini ko'rdi salom dedi shoshilib yaxshimisiz dedi afifa uning issiq lekin majolsiz qo'lini ushlab siz garovga pul topshiribsiz dedi subut rahmat ammo yana qarz oldingizmi yo'q dedi afifa ovozini pasaytirib pulni bir kishi olib kelib berdi do'sti bo'laman dedi faqat pulni kimdan olganimni hech kimga aytmasligimni iltimos qildi o'zlari chiqqanlardan keyin hisob kitob qilarmiz dedi Ko'rinish qanaqa ilgari hech ko'rganmisiz yo'q ko'rmaganman sarg'ishroq yuzli oriq bo'ydor yigit emasmi dedi subut jiyanning ko'rinishini tasvirlab yoshi o'ttiz beshlarda yo'q bu qoraroq o'rta yoshli odam shunaqami kim ekan mayli erta indin aniq bo'lib qolar chiqaychi qachon chiqasiz oyoqqa turgan kunim ammo garov evaziga chiqish bu butkul ozod bo'ldi degani emas lekin bolta tushguncha kunda dam olar deyishadi o'ylanmang hammasi yaxshi bo'ladi nasib etsa şu dedi afifa dalda berishga urinib lekin o'zining tushkun kayfiyatini yashirolmadi subut buni achinishdan deb tushundi o'sha odam shunaqa dedimi yo'q u odam hech narsa demadi aytdim ku chiqsalar keyin gaplashamiz dedilar deb afifaning ko'zlaridan yosh qalqidi chehrasidagi chuqur istirob, hadik va o'ychanlik tobora ravshanroq zohir bo'ldi va subut xotinini nimadir ichdan kemirayotganini angladi qo'llarini kuchsizgina siqib nima bo'ldi afifa nimaga xafasiz deb so'radi afifaning ko'zlaridagi xavotir kuchayib ketdi yo'q yo'q hech narsa bo'lgani yo'q dedi shoshilib aftidan u o'zini qiynayotgan muammoni subut bilan baham ko'rmoqchi emasdi o'zim shunchaki sal ko'nglim buzilib ketdi siz o'kinmang hamma azoblar qiyinchiliklar ortda qoladi rostini aytsam sizni ham qiynab yubordima Ehtimol afifa ko'zda yoshi bilan siniq jilmaydi ehtimol o'shanday yuraverganing ma'qul edi demoqchimisiz qo'ying men o'zim ketdim-ku. Ish qilib agar shu gapingiz chin bo'lsa endi sira sira qaytmasligingiz kerak u yerga mabodo men bu yerdan chiqolmagan taqdirimda ham unaqa demang hali chiqib oqlanib ketasiz yaxshi ishlarda ishlaysiz katta katta kitoblar yozasiz siz bunga ishonasizmi, afifa albatta ishonaman afifa yana nimadir demoqchi bo'ldi ikkilandi chaynaldi ko'zlarini noma'lum bir nuqtaga tikib biroz o'ylanib turdi Keyin baribir o'sha gapni aytdi o'sha pulni olib kelgan odam aytdiki biz subut akaga yomonlik qilmaganmiz u kishi bekorga bizdan shubhalanib yuribdi aslida u kishini tutib berganlar o'sha u kishini bizga qarshi gijgijlab yurgan jinoyatchilar ayting ulardan uzoq yursin ular yomon xavfli odamlar subut hammasini tushundi. demak Zohidiy. Demak, subut hamxona orqali ayttirgan gaplar o'z ta'sirini ko'rsatgan yaxshi zohidiy ahmoq emas u hozircha subutni garov evaziga chiqarishga qaror qilgan keyin savdolashadi subutdagi ma'lumotlarni yozgan maqolasini qo'lidan olishga harakat qiladi so'ngra o'zining sobiq ustoziga qarshi urushning ikkinchi bosqichini boshlaydi ehtimol allaqachon boslagandir hambiroq hal qiluvchi zarbalarga kirishishdan oldin u subutni tinchlantirish kerak xo'sh qanaqa qilib tinchlantiradi shunchaki manavi yordami va yana biroz pul evaziga sotib oladimi yo jiddiyroq mudhishroq reja tuzganmikan sizga u boshqa hech narsa demadimi afifa nima degan bo'lsa hammasini gapirib bering bu juda muhim yo'q boshqa hech narsa demadi dedi afifa ko'zlarini g'alati jovdiratib bundan subut tushundiki afifa hamma gapni aytmayotir nega subut biroz asabiylashgani bois toliqib qoldi boshi aylandi ko'ngli behuzur bo'ldi isitmasi chiqa boshladi hamshira kirib ketma ket ikkita ukol qildi vrach keldi afifani palatadan chiqardi yanagi haftagacha oyoqqa turib ketadi xavotir olmang dedi subutning ukollar ta'sirida issig'i tushib çıxı uyquga ketdi

ha deganda labbay deb yoniga turib boravermaslik aytgan shartining barchasiga ko'navermaslik kerak uyatsiz surbet imonsiz kimsa xo'sh puldan biroz qarashib yuborgan bo'lsa da shunga darhol sharmsizlik qilish shartmidi zohidiy bo'lmasa boshqasi qarashgan bo'lardi surbetlik bilan aytgan gaplarini qara hokimiyatni puldorlar boshqarar emish chuchvarani xom sanab yuribsan hokimiyat senga o'xshagan puldorlarning <laughs> mingtasini bitta zarb bilan pachaqlab tashlaydi muhtaram qaynotamni ham o'zicha men qochirdim deb yuribdi agar tegishli idoralarning sukutli roziligi bo'lmaganda ablah xotiningiz bo'lganda ayarmidingiz degan ahmoqona gapini aytmaysanmi hazil emish bunaqa hazil uchun markaziy xiyobon yaqinidagi shinam yemakxona qarshisida mashinani to'xtatib haydovchiga ikki shisha narzan olib chiqishni buyurdi uyga kirib haydovchiga javob berdi narzandan bittasini ochib billur finjonga quyib huzur qilib simirdi yechinib yotoqxonaga o'tdi Italiyancha bejirim kravat ustiga cho'zildi devordagi suv parisi suratiga tikilib o'yga toldi qanotasini esladi u yaxshi odam edi mana shunday shohona uyni g'ing demasdan berib ketdi qizining talog'ini ham ehtimol o'sha paytda ko'ziga hech narsa ko'rinmagandir jon shirin lekin baribir zohidiydan durustroq edi u qiziq qayoqlarda nima qilib yurgan ekan qo'ng'iroq qilib turaman ota bola bo'lib qolamiz degandi qo'ng'iroq qilmadi yashiringan joyini oshkor etishdan qo'rqayotgandir darvoqe zohidiyning taxminiga ko'ra u arab mamlakatlaridan birida ekan o'sha yoqda avvaldan bir firma ochgan edi ancha pullarni o'shanga o'tkazgan qari tulki qochishga to'g'ri kelishini avvaldan bilganda, dedi u sirasini aytganda zohidiyning o'zi ham xorijda o'shanaqa firmalardan bir nechtasini ochib pullardan o'tkazib qo'ygan bo'lsa ajab emas zohidiy subut sokindan nega bunchalik qo'rqyapti qo'lidan nima kelardi deydi yu ichida titrab turibdi nahotki bu jurnalist uni shu darajada qo'rqitadigan ma'lumotlarni qo'lga kiritgan bo'lsa zohidiyning bu ishda işte unga qaynotangiz yordam beryapti degan gapi qanchalik to'g'ri